Yurtboshimiz so'zlarin doim saqlaymiz dilda, ishonch umidlarin bizlar oqlaymiz birga, olg'a qadam tashlaymiz birlashib ulug' yo'lda, yurtimizni bayrog'i mahkam tutgancha qo'lda. Hech kimdan kam emasmiz, endi hech ham yemasmiz, o'z-o'ziga bekinmiz, aslo qaram emasmiz. Marrani katta olib, ketmaymiz ortda qolib, eng baland cho'qqilarga dunyoga dorug' solib. Obod vatan bizniki, ozod vatan bizniki, bizdan keyin kelajak har bir o'g'il qizniki. Obod vatan bizniki, ozod vatan bizniki, bizdan keyin kelajak har bir o'g'il qizniki. Tabib Ibn Sinolar, Shayx Najmiddin Kubrolar, bizga meros bu elda ne buyuk simolar. O'rganib hayotini, eslab so'z bayotini, biz aslo unutmaymiz bobolarni yodini. Yana kelar Boburlar, Navoiydek shoirlar, Jaloliddin Temurbek, ko'ksi qalqon botirlar. Shukronalar aytaylik, quvonaylik, yayraylik, jannat makon vatanni jonimizdek asraylik. Faxrlan jon o'zbegim, ko'z tegmasin baxtingga, yana odil yurtboshim nasib qildi taxtingga. Obod vatan bizniki, ozod vatan bizniki, bizdan keyin kelajak har bir o'g'il qizniki. Obod vatan bizniki, ozod vatan bizniki, bizdan keyin kelajak har bir o'g'il qizniki. O'zbekiston. Hurmatli teletomoshabinlar, aziz yurtdoshlar, bugungi navozanda ko'rsatuvimiz sizlarga manzur bo'lgan bo'lsa, biz bundan juda ham xursandmiz. Albatta, biz hali